Assalomu alaykum, Mahfuza blog obunachilari. O'zim obunachilarim desam ham bo'ladi. Qizlarjolar, shunday mazza berqatgan kamerani. Shunday xush yine двойка lar keldi. Bular mazza bo'lib turadi. Yine buni yine qaranglar. Buni yine замок lari ham chiroyli, qizlar. Замок lari original. Замок lari original, мазушка larim. Keyin ben tarafdagi двойка lar ko'rsatacakman yine. Bular ham dim chiroyli, go'zal bo'lib turadi. Buni yine цвет larni ko'rsating. Buni цвет lari bor, qizlarjonlar. Фисташка si bor yine, оранжевый цвет i bor, iPhone 7 Pro Max bor. Keyin, qizlarjonlar, bu tozagan двойка miz. Qizlar, 150 ming so'mdan спортивный, buni har xil цвет lari bor yine. 5-6 xil цвет i bor, qizlarjonlar. Aynangizda dim mazza bo'lib turadi. Narxi 150 ming so'mdan, qizlar. Lekin dim zo'r bo'lib turadi. Кроссовка lar bilan ajoyib bo'lib tushib turadi. Keyin mini двойка mizga keldim. Buni tovari, qizlarjonlar, натуралка. Натуралка, buni xushxollikini qaranglar. Narxi 200 ming so'm, qizlarjonlar. Kelsangiz arzonlashtirib beramiz. Buni ham цвет larini ko'rsatib bering. Цвет lari bo'yina. Har xil цвет lar bor, мазушка larim. Keyin yana tozagan assortimentlarimni ko'rsataman sizlarga. Pauza tur. Keyin, мазушка larim, qizlarjonlar, ishini двойка larimiz keldi. Narxini albatta so'raysizlar. 100 ming so'mdan, qizlarjonlar. Yine bular bor 130 ming so'mdan, 100 ming so'mdan, 150 ming so'mdan, 130 ming so'mdan. Keyin, qizlar, buni arkasidagi двойка larni ko'rsating, chiroyli. Xo'sh, bo'yini 120 ming so'mdan beramiz. Yine bulardan ham bor. Olib Ine. Dim xushroy turadi, ine. Ine. 130 ming so'mdan beramiz ashular ham. Keyin uni arkasidan ham boshqacha ikki двойка larimiz bor. Двойка lar ko'p, qizlarjonlar, bemalol kelaverasizlar, мазушка larim. Shkalan.